yil 3031 quti ipak qurtini 2881 ta xonadonga tarqatdik. Rejamiz 167 tonna pilla hosili topshirishimiz kerak. Mana bugun Umid mahallasida birinchi pilla hosilini yig'ishtirish jarayonidamiz. Pilla bu ipak qurti bu 7 xazinani biri hisoblanadi. Pilla dehqonchiligimizni boshlanishi. Undan tashqari 3 tumanini tashkil qilinganini 85 yilligiga munosib sovg'amiz deb hisoblaymiz. Ipak qurtidan olingan, pilla hosilidan olingan shoyi matolarimiz bizning milliyligimiz, milliy or-nomusimiz, millatimizning timsoli hisoblanadi desak ham bo'laveradi. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, bugun Umid mahallasida to'yona bayram. Barcha hattoki bolajonlarimiz ham atlas adras ko'ynalarini kiyib olishib bayram qilishyapti. Rahmatullayeva Shahlo. Karantin davrida biz unumli foydalandikmani biz qutib, Xudoga shukr. Natijasini ko'rib turibsizlar. Shu darajaga yetish uchun tinmay kecha kunduz uxlamasdan mehnat qildik. Mehnatimizni rohatini mana ko'rmoqdamiz.